Ko'rgandan keyin nima bilmayman, kistanda qanaqadir pichoq olib, bir marta qahadiriga sanchib oldim. Spirtli ichimlik ta'sirida alamzada bo'lgan Murod Alisherning uyiga keladi. Navbatdagi og'zaki tortishuv ayanchli yakun topdi. Murod bilan Alisherning og'zaki tortishuvi oxir-oqibat Murodning Alisherga tan jarohati yetkazishi bilan yakun topdi. Oqibatda esa Alisherning norasida go'taklari yetim qoldi. Mazkur holat yuzasidan Murodga nisbatan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 104-moddasi bilan jinoyat ishi qo'zg'atildi. Hozirgi kunda tergov harakatlari olib borilmoqda. Bitta farzandman, onam bor, onam nogironman. Pishaymonman, kimning dardim o'zimda, o'zim bilan bor, nima ichimda yutyapti, man hech kim bilolmayman birovdan. Kechirim so'ragan bilan hech kim kechirmasligini bilaman. Mazkur jinoyat ishi Navoiy shahar ichki ishlar organlari faoliyatini muvofiqlashtirish boshqarmasi hamda shahar prokuraturasi hamkorligida holat sodir etilgan mahalla keng jamoatchilik ishtirokida muhokama qilindi. Unda so'zga chiqqanlar mudhish vaziyatni yuz berishida yoshlarning nazoratsizligi, qolaversa mahalla profilaktika inspektori hamkorligi yetarli darajada tashkil etilmaganligi xususida ta'kidlanib, kelgusida bu kabi noxushliklar qayta bo'lmasligi uchun barcha birdek mas'ul ekanligi aytib o'tildi. Hayot insonga bir marotaba beriladi. Uni yaxshi amallar bilan o'tkazish ham yoki jinoyat yo'lga kirib o'zini badnom qilish ham insonning o'ziga bog'liq. Yuqoridagi holatdan xulosa chiqarish o'zingizdan. Ogoh bo'ling. Manzilga tezroq yetib borish uchun xavfsizlik qoidalarini unutib qo'yayotgan ba'zi haydovchilar diqqatiga. Ishonamizki, hech kim atayin qoidalarni buzmaydi. Afsuski, ommaviy axborot vositalari hamda ijtimoiy tarmoqlarda qancha ko'p gapirilmasin, baribir loqaydlik ayrimlarni tark etmayapti. Natijada yo'llarda transport bilan bog'liq hodisalar ortib bormoqda. Kuni kecha yuz bergan avariya yana 2 kishining umriga zomin bo'ldi. Aniqrog'i 16-sentyabr kuni Samarqand viloyati Paxtachi tumani hududidan o'tgan Samarqand-Buxoro avtomobil yo'lining 139-kilometrida 26 yoshli Isuzu yuk mashinasi haydovchisi o'zidan oldinda bo'lgan Lacetti avtomashinasini urib yuborib, yo'l transport hodisasiga sababchi bo'ldi. Oqibatda Lacetti avtomashinasi yo'lovchisi 70 yoshli otaxon olgan tan jarohatlari tufayli voqea joyida vafot etgan. Avtomashinaning boshqa yo'lovchilari 68 hamda 42 yoshli ayollar turli darajada tan jarohati olib, tuman tibbiyot birlashmasiga yotqizilgan. Ammo ko'rsatilgan tibbiy muolajalarga qaramasdan 68 yoshli onaxon ham bu yorug' dunyoni tark etdi. 2020-yil 16-sentyabr kuni soat 07:00 Paxtachi tumanida M37 Buxoro Samarqand avtomobil yo'lining 139-kilometrida sodir etilgan yo'l transport hodisasi yuzasidan Paxtachi tumanida mana ko'rib turganingizdek o'sha mahalla fuqarolar yig'inida fuqarolar bilan mahalla raisi bilan o'sha tuman ichki ishlar bo'limi, tuman ichki ishlar bo'limi yo'l transport xavfsizligi bo'limi xodimlari bilan birgalikda ushbu yo'l transport hodisalarining oldini olish maqsadida muhokamalar bo'lib o'tdi. Kimki qoidalarni buzsa, xato qilsa, qonunlarda belgilangan tartibda jazoga tortiladi. Ammo o'lgan odamning ortida hali oxirgi yetkazilmagan qancha ishlari qolib ketganini bir tasavvur qilib ko'ring. Yo'l patrul xizmati xodimlari bilan birgalikda mahallamizda mana shunday hodisalarni oldini olish maqsadida o'zimiz ham harakat qilamiz. Xalqimiz bilan birgalikda Samarqand viloyati ichki ishlar boshqarmasi, yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi xodimlari yo'llarda harakatlanish qoidalariga amal qilish, yo'l transport hodisasini oldini olish, yo'llarda bolalarni asrash va boshqa shu kabi masalalar yuzasidan to'planganlarga tushunchalar berishdi. Bu kabi tadbirlar qilinadigan ishlarning barchasi shu aholining orasida yo'l transport hodisalarini oldini olish, yo'llarda harakat jarayonligini, harakat xavfsizligini ta'minlash yo'llarda fuqarolarimiz o'z manzillariga tekislar ravon yo'llarda salofatlarsiz yetib olish maqsadida ishlar amalga oshirildi. Hurmatli yurtdoshlar, yo'l harakati qoidalariga amal qiling.